Askoy tizimi qanday ishlashini iste'molchilar yaxshi bilishadi. 1000 so'mlik arzimagan qarzingiz bo'lsa hamki, jismoniy shaxs avtomatik tarzda tarmoqdan uziladi. Yangi hisob-kitob tizimi aynan shu maqsadlarda elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishni tartibga solish tizimini yaratish joylarida noqonuniy ulanishlar, tarmoqdan foydalanish va o'g'irlik holatlariga barham berish aholiga qulaylik yaratish maqsadida yaratilgan. Ammo viloyat hokimligi ishchi guruhi o'rganishlari shuni ko'rsatadiki, bu yerda ham qonunni chetlab o'tish holatlari kuzatilmoqda. Viloyat rahbari, viloyat prokurori, viloyat elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati, tuman va shahar elektr ta'minoti korxonalari xodimlari ishtirokidagi navbatdagi video selektor yig'ilishida shu mavzu muhokama markazida bo'ldi. Askoy tizimidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Samarqand shahridagi 274 ta transformator punktlari texnik yo'qotishlar 20%dan 99%gacha, 269 tadan 20%gacha, 313 ta transformator punktlarida qabul qilingan elektr energiya miqdoridan uzatiladigan elektr energiyasi miqdori ko'p. Ishchi guruh tomonidan transformator punktlari ishini o'rganishda bir iste'molchi bir nechta transformator podstantsiyalariga ulanganligi va hisoblagichlarning Askoy tizimiga ulamaganligi, shuningdek millionlab qarzlar mavjud bo'lganda iste'molchilarning elektr tarmog'idan uzilmaganligi holatlari qayd etildi. Bularni bari boyvachchalar, g'odayganlar, oddiy hamshira yo doktor emas. Hammasi g'odayganlar, lekin elektr energiya yo'q, to'lamagan. Misol uchun, Shermatov mas'ul bo'lgan Samarqand shahrida joylashgan 1464 raqamli TPda yo'qotishlar 36% tashkil etyapti. 30% o'g'irlagan. Nazorat qilmaganlik uchun, sherik bo'lganlik uchun ushbu TPga biriktirilgan 60 ta xonadondan o'rganilganda 15 ta xonadonga C101 markali Askoy tizimiga mos bo'lmagan hisoblagich o'rnatilgan bo'lib, shundan 9 tasi elektr hisob dasturida ham yo'qligi aniqlandi. Nimaga? Dasturda yo'q. Dasturda yo'q. Nima uchun uzdirmadingiz? Askoyni boshlig'i etdingmi? Bu janob inspektordan buni sabablari so'ralganda hech qanday asosli hujjat taqdim etmadi. Prosta shunday deb o'tirdi. Yana bir misol. Samarqand shahrida Mirzo Ulug'bek ko'chasidagi joylashgan 1673 raqamli inspektori Sattorov mas'ul bo'lgan tipida yo'qotishlar 34%. Biriktirilgan 90 ta iste'molchi o'rganilganda 29 ta xonadon eski markali Askoy tizimiga mos bo'lmagan hisoblagich o'rnatilgan bo'lib, shundan 25 tasi elektr hisoblash dasturiga ham yo'qligi aniqlandi. 25 tasidan pulni to'ldi yig'adi bu. U kimlar, undan qancha pul olgan odamlar, hammasini oxirigacha yetkazish kerak buni. Bundan tashqari iste'molchi Mamidova 1,649,000 so'm va Hamdamova 2,249,000 so'm qarzdorligi bo'lsa-da tarmoqdan uzilmaganligi aniqlangan. Misol tariqasida olib qaraydigan bo'lsak, Samarqand tumanidagi 13-15 sonli TPga biriktirilgan 140 ta xonadonlar o'rganilganda 2 ta iste'molchi tarmoqqa qoidaga zid ravishda ulangan. Elektr tarmoqlari korxonasining sobiq xodimi otasining uyida Askoy tizimiga mos kelmaydigan eski hisoblagich o'rnatilgan va oxirgi tekshiruv 2020 yil yanvar oyida o'tkazilgan. 2 yil davomida iste'mol qilingan elektr energiyasi uchun to'lov qilinmagan. Buning natijasi esa qarzdorlik 16 million so'mni tashkil etmoqda. Nima buni Raupov Rustam inspektor bilmaganmi? U ham javob beradi. Mana qayerda yotib hamma pul. Muhokama chog'ida yuridik shaxslarning yirik debdorlik qarzlari masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Bugungi kunda hududiy elektr tarmoqlari korxonasida 45 mingdan ortiq ulgurji iste'molchi mavjud. Ulardan 13311 nafarning 1 mart holatiga ko'ra qariyb 301 milliard so'mlik muddati o'tgan qarzi bor va shunga qaramay yuridik shaxslar elektr energiyasidan muammosiz foydalanishmoqda. Garchi ular oldindan 100% to'lovni amalga oshirishlari kerak bo'lsa hamki. Misol uchun Samarqand shahar Amir Temur ko'chasida joylashgan Tohiri restoranining 165 million so'mlik. Kim Tohiriga svet berdi? Nimaga? Hozir ham svet yonib turibdi. Kimyogarlar Qo'rg'onida joylashgan Indigo Sunrise 455 million. Yoki Narpay tumanidagi Nev Green Guard Service xususiy korxonasi 147 million. Jomboy tumanidagi Toza hudud Jomboy filiali 473 million so'm muddati o'tib ketgan qarzdorlik bo'lgan bo'lsa-da elektr energiya berib yotibdi. Nima uchun savol tug'iladi? Qarzdorligi mavjud bo'lsa-da faoliyat yurityapti bular. Nima uchun ishchi guruh borib uza boshladi buni? O'zlari uzmayapti.
Kaçıp gidiyordu işte. Baş tartıp kaçıyordu. Mantör degen zat. Bunu özümüz var bize başladık. Aynı payda prokuratura organlar tomonidan elektr tarmoqlarining bir nechta xodimlariga nisbatan tergov harakatlari olib borilmoqda. Jumladan elektr tarmoqlari korxonasining 2 nafar xodimi o'zaro til biriktirib, shahardagi korxonalardan biriga 369 million so'm qarzdorlikdan xalos bo'lishga yordam berishni va'da qilib, noqonuniy tarzda korxonada qonun buzilish holatlari yo'qligi to'g'risida dalolatnoma rasmiylashtirishgan. 13.311 ta yuridik iste'molchilarga 300 milyard 607 million so'mlik elektr energiya pul to'lamagan bo'lsa ham o'sha debitor qarzdorligi muddati o'tib ketgan bo'lishiga qaramasdan yetkazib berilgan. Shunaqa o'zlaringizga moslashtirib olgansizlar-ku, go'yoki siz javob bermaysiz, injener javob beradi, injener javob bermaydi, ana pastdagi elektromontyor, o'z elektromontyorning gapini eshitsa, men bo'shlig'imga raport bergandim deydi. Bitta narsani bilinglar. Mana bu aytgan raqamlar oldindan to'lov bo'lmasdan sizlar yetkazib bergan elektr energiya yoki bo'lmasa mana 281 ta aktni yo'qligi bo'yicha albatta javob berasizlar. Agar o'zgartirmasangizlar kech bo'ladi. Qattiq jazo bilan qoralanasizlar. Oxirgacha yetib boriladi. Shuning uchun hamma xulosa qilish kerak. Nazorat bundan ham kuchli bo'ladi. Har bitta narsa kuzatuv ostida bo'ladi. Shuni bilinglar. Ishchi guruh tomonidan maishiy iste'molchilarning noreal qarzlar ham o'rganildi. Unga ko'ra hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyati Samarqand hududiy filiali mas'ullari tomonidan qonun buzarliklar amalga oshirilgan. Masalan, Samarqand shahrida yashovchi fuqaro Raziqovning hisoblagichini almashtirishda 62 million so'm miqdorida sun'iy qarzdorlik yuzaga keltirgan. Fuqaro Jallifning uyi 2018-yilda buzib tashlangan, biroq tizimga 2022 yil oktyabr oyida hisoblagich olib tashlangan va qayta o'rnatilgan, natijada 68 million so'm sun'iy qarzdorlikka olib kelgani haqida ma'lumotlar kiritilgan. Yig'ilishda hududiy elektr tarmoqlari korxonasi boshqaruv tizimiga yangi kadrlar tayinlandi, ya'ni korxonaning iqtisodiy va texnik masalalar bo'yicha direktor o'rinbosarlari yangilandi. Elektr tarmoqlarining barcha xodimlari noqonuniy xatti-harakatlar uchun jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantirildi. Ularning hech bir noqonuniy ishlari jazosiz qolmasligi, ularga yana bir bor o'zlarining funksional majburiyatlari eslatildi. Ana shu tarzda ish olib borish kerakligi tushuntirib o'tildi. Viloyat hokimligi ishchi guruhi tomonidan monitoring o'rganish ishlari davom etmoqda. Joyib ko'rinishdagi jannat tumanlarimiz uchun nabor kabalini ichida 30 porali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbih, misvoqni ham eng qimmatidan zamzam suv, mushtikambar, Qur'oncha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namoz o'rganaman kitob. Undan tashqari hojiru mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbehlar, hidli tasbeh va qimmat joynamoz qo'yganmiz.